Assalomu alaykum. Demak, o'tgan darsimizda P tishcha haqida gaplashgandik. Endi PR interval haqida gaplashamiz. PR interval P tishchaning boshlanish qismidan P tishchaning boshlanish qismidan mana bu qismdan va Q yoki R tishchaning boshlanish qismigacha bo'lgan nokta mana bu noktagacha yoki mana bu noktagacha joylashuv qismi PR interval deb ataladi. PR interval normada ko'rib turganingizdek kengligi 0.12 0.2 sekundgacha bo'lishi kerak. Bu bizga nimani anglatadi? PR interval bizga demak qo'zg'alish sinaltrar tugundan bo'lmachaga tarqalib, bo'lmacha qisqardi va AVO tugunga o'tib, AVO tugundan giz tutamiga o'tib, Purkinje tolalari orqali butun yurakka qarab yetib borganligini anglatadi. Demak, mana sinaltrar tugundan hosil bo'lgan qo'zg'alish sekin astalik bilan, demak, bo'lmachaga tarqalib mana birinchi bu faza bo'ladi, keyin bu faza bo'ladi. Demak, bo'lmachaga tarqalib bo'lib, P tishchani hosil bo'lib, keyingi bosqichga o'tamiz. Endi bu AVO tugunga keladi. AVO tugundan giz tutamiga o'tadi mana. Gizga o'tadi giz tutami. Gizdan keyin uni oyoqchalariga o'tib demak, chap va o'ng oyoqchalar Purkinje tolalarigacha mana yetib borganini anglatadi. Impuls tarqalib to'liq. Mana shu oraliq PR interval yoki PQ interval deb ataladi. Endi nima uchun misol uchun mana PR interval ba'zan bilamizki, quv tishcha doimiy tishcha emas bizda, chunki ba'zan paydo bo'ladi, ba'zan es tishcha bo'ladi, uning o'rniga ikkalasi kombinatsiya bo'lib keladi. Bu bir-biriga hali mexanizmini gaplashib o'tib ketamiz quv tishchada. Demak, bu oraliq shu ma'noni anglatadi. Endi PR intervalda qisqarishi bor. PR intervalda qisqarishi nimani anglatadi? Mana rasmda ko'rsatib qo'ygan P tishchamiz deyarli R tishchaga yopishib qolgan, juda ham yaqin joylashib qolgan. Bu nimani anglatadi? Bu bizdagi ritm Hop, sin atrial tugundan emas, AVO tugunga yaqin joylashgan bitta ektopik o'choqdan paydo bo'layotganini anglatadi. Ya'ni bu ektopik o'choq juda ham kuchli impuls hosil qiladi va zudlik bilan atrofdagi bo'lmachani qo'zg'atadi. Qo'zg'atishi bilan, demak, impuls to'g'ridan-to'g'ri AVO tugunga o'tib ketadi. Demak, bu muddatdan oldin P tishchani qisqarishi va P tishchani to'g'ridan to'g'ri qorincha kompleksga juda yaqin joylashishiga sababchi bo'ladi bu. Chunki bu AVO tugunga juda ham yaqin joylashgan ektopik o'choq. Endi sinaltrar tugunda impulsi bo'lsa, ektopik o'choqdan chiqqan impulsni refraktor fazasiga tushib qoladi. Shuning uchun sinaltrar tugundan chiqqan qo'zg'alish kuchsizlik uchun yutilib ketadi. Ektopik o'choqni impulsi esa bu yerda kuchliligi uchun AVO tugunni tez qo'zg'atib, AVO tugundan keyin giz tutami va oyoqchalarni qo'zg'atadi va qorincha kompleksi hosil bo'lishiga yordam beradi. Endi ba'zan bo'lsa, mana ba'zan ikkalasining orasi kengayib ketadi. Ikkinchi rasmga e'tibor bersangiz, PR interval biroz keng. Bu nimani anglatadi deydigan bo'lsak, PR intervalda oralig'ini kengayishi bu bizda qamallarda bo'ladi. Ko'proq atriventrikular qamallarda yoki sinatral qamallarda bo'lib qolishi mumkin. Sinatral qamallarda ham darajalari bor, hali o'tamiz. Shu holatda PR oraliq biroz kengaygan holatda bo'ladi. Endi PQ segment. Interval deganda o'zini tarkibiga bitta tishchani olish kerak. Shunda interval bo'ladi. Endi segment bo'lish uchun hech qanaqa tishchadan tishcha kiritilmaydigan faqatgina izolinani o'zi bo'lsa bu segment bo'ladi. Misol uchun mana PR segment. PR segmentimiz normal holatda, demak, bu impulsni AVO tugunga o'tib, AVO tugundan butun sekin astalik bilan tarqalishini anglatadi. Xo'p, shuning uchun bu PR segment. PR segmentimiz aytaylik mana 0.04 yoki 0.1 sekund atrofida. Xo'p, endi misol uchun bu qachon qisqarish yoki kengayishi bu P tishchaga bog'liq narsa. Chunki P tishcha kengayib ketib qolsa, misol uchun mana chap qorin chap bo'lmacha gipertrofiyasi bo'lsa, P tishcha ikkilanadida kengayib ketadi. Shuni hisobiga PR segment biroz qisqarib qoladi.
Endi misol uchun yana hozir aytib o'tganimizdek ektopik o'choq AVO tugunga juda yaqin joylashganda yo endi ba'zan bo'lsa uzayib ketishi demak AVO qamallarida yoki senatorial qamallarda kuzatilishi mumkin. Bu endi PK segment. Xo'p, keyingi tushchamiz quv tushcha. Bu impulslarni o'sha qorinchalar va to'siqdan o'tayotganligini bildiradi. Ya'ni to'siqni qo'zg'alishini anglatadi. Manfiylik o'sha qo'zg'alish pastdan yuqoriga qarab yoki AVR'ga 90 gradus ostidan chapdan o'ngga qarab tarqalganini. Asosan, demak, 1 2 3 AVL AVFootda V4'dan V6'gacha bo'lgan tarmoqlarda kuzatiladi, chunki bu qarama-qarshi tarmoqlar hisoblanadi. Hozir tushuntirib o'taman. Demak, kengligi 0.02 0.03 sekund, juda ham qisqa. Va chuqurligi ertishchaga bog'liq. Ertishchani, demak, 4'dan 1 uzunligiga teng bo'lishi mumkin. Endi qanday hosil bo'ladi? Endi impulsni tarqalishiga e'tibor beramiz. Impulsimiz bizda hop giz oyoqchasini, demak, chap oyoqchasidan hosil bo'ladi impuls. Mana chapga ketadigan oyoqchasi bo'lsa, o'tgan safar gaplashgandik, chap yuqoriga oyoqchasidan bitta qorinchalarga to'siq, bitta tarmog'i bor. Demak, impulsimizni yo'nalishiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu tarmoqdan impuls oladigan bo'lsak, chapdan o'ngga qarab yo'naladi impulslarimiz va biroz yuqoriga qarab degan. Endi ba'zi bir adabiyotlarda bo'lsa boshqacharoq. Bu impuls toladan hosil bo'lganligi uchun avvalo bizda mana bu qism qo'zg'aladi. Buni qo'zg'alishda impuls o'sha chapdan o'ngga qarab yo'naladi va keyingi qism fazalarda esa yuqoriga qarab yo'naladi degan. Yuqoriga qarab yo'naladi. Endi bu qaysi tarmoqlar joylashganida bu tomonlarda deb e'tibor beradigan bo'lsak, demak, xo'p, mana bu sohada 3-chi tarmoq bor edi. Mana bu sohada AVO foot bor edi. Mana bu joyda 1-chi tarmoq bor edi, mana bu joyda 2-chi tarmoq bor edi, mana yerda AVL bor edi. Mana va mana bu sohada AVR bor deylik. Demak, AVR ga qarab yo'nalyapti impulslar ko'proq katta ehtimol bilan. AVO foot ga yoki 3 ga yoki 2 1 AVL ga nisbatan umuman teskari tomonga qarab yo'nalyapti. Endi ba'zan e'tibor beradigan bo'lsak, musbat bo'lib qolishi mumkin, ya'ni bu 3-chi tarmoqda. 3-chi tarmoqda kichkina musbat, chunki bu 90 gradusli burchak hosil qiladigan bo'lsak, shu o'qqa nisbatan bu 90 gradusli burchakdan musbat tomonda turibdi. Demak, bu AVO 3-chi tarmoqda bo'lishi mumkin, mana impuls hosil bo'lishda kichkina ertishcha holatida va chuqur ertishcha holatda bo'lishi mumkin. Endi AVO footlarda bo'lsa teskarisi, ya'ni kichkina quvchicha. Xo'p, umuman teskari joylashgan tarmoqlarda, masalan, mana 2-chi tarmoqda chuqurroq mana quvchicha, 1-chi tarmoqda ham xuddi shunaqa chuqurroq quvchicha. AVL'da bo'lsa biroz kichkinaroq quvchicha namoyon bo'lishi mumkin. Endi AVR'da bo'lsa 2-chi tarmoqqa nisbatan qarama-qarshi bo'lganligi uchun bu sohada kichkina ertishcha ko'rinishida namoyon bo'ladi. Bu quvchichaning ko'rinishlari, endi esicha ekligi o'tib ketadi. Demak, kichkina ertishcha shaklida AVR'da ko'rinadi bu. Kichkina ertishcha shaklida. Asosiy quvchicha paydo bo'lgan bo'lsa, bilishimiz kerakki, demak, u tarmoqlarda qidiradigan bo'lsak, demak, 2 ni qaraymiz to'g'ridan-to'g'ri, 3 ni qaraymiz, AVFootni, AVL'ni qaraymiz. Shu tarmoqda kichkina quvchichani normal holatda kuzatish mumkin. Lekin, misol uchun ba'zan yarim qamallar bor yoki chap oyoqchani oldingi shoxini qamali bor, orqa shox qamali bor. Bularda ham kichkina quvchicha paydo bo'ladi. Ularni mexanizmlarini o'sha qamallar mavzularida gaplashib o'tib ketamiz. Bu quvchichani hosil bo'lishi. Avvalo biz shu o'qlarni normal tasavvur qilsak, to'liq tasavvur qilsak, tishchalarni hosil bo'lishi va qaysi tarmoqda qanaqa shakldaligini bilib olishimizda bizda muammo bo'lmaydi. Misol uchun mana yuragi boshqacha gradusda joylashgan insonni ko'raylik. Aytaylik, birinchi o'q bo'yicha joylashgan bo'lsa yuragi. Ya'ni gorizontal. Mana bu joyga kichkina chizib qo'ya qolaman, mana. Mana bunday holatda taxminan yuragi joylashgan bo'lsa gorizontal. Demak, bunda qo'zg'alish avvalo
to'siq o'rtada joylashganligi uchun mana bu sohada o'ng chap tomondan o'ng tomonga qarab va pastdan yuqoriga qarab tarqaladi. Demak, gorizontal holatda joylashganda bizda quv tishchani ko'rishimiz mumkin bo'lgan nuqtalar mana birinchi tishchada ko'rishimiz mumkin, AVL da ko'rishimiz mumkin. Hop, ikkida paydo bo'lib qolishi mumkin, lekin AVFootda mana hop, 3-chi tarmoqda va qisman mana AVR'da, chunki bular bu o'qqa nisbatan 90 gradusli chiziq o'tkazadigan bo'lsa, bu chiziqdan tashqarida turibdi. Ya'ni musbat tomonda turibdi. Shuning uchun bularda hop, R chichcha namoyon bo'ladi, voltajli. Endi Q chichchani qaysi tarmoqdan qidirishimiz kerak desa, AVL bilan 3-chi tarmoqdan ko'rishimiz mumkin. Shunaqa, ya'ni yuragida qanaqa holatda joylashishiga qarab turib, bemorni aniqlab olamiz. Endi misol uchun yuragi tomchiga o'xshab joylashgan bo'lsin. Ya'ni astenik tipdagi bemorlar yurak o'qi mana bunday holatda yuragi pastga qarab turibdi va to'siq mana bu o'q bo'yicha joylashgan. Demak, impuls chapdan o'ngga qarab ketadi va keyin yuqoriga qarab ketadi. Xo'p, bizda demak, mana bu sohada AVFoot joylashgan edi mana. AVFoot joylashgan edi. Mana bu joyda 2-chi tarmoq, mana bu joyda 1-chi tarmoq, mana bu joyda 3-chi tarmoq va AVR mana. Xo'p, meta AVL bor. Demak, shu asosiy yo'nalgan o'qqa nisbatan perpendikular chiziq o'tkazamiz. Ko'rib turibsizki, 3-chi tarmoq ham perpendikular chizig'idan ichkarida qolib ketgan, ya'ni minusli tomonda. Demak, bu joyda quvchuchani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. AVFootda ko'rinadi, 2da ko'rinadi, 1da biroz kichkinaroq. Demak, 3 bilan 1da deyarli teng ko'rinadi miqdori. AVLda esa musbat erishchani ko'rib qolamiz. AVR'da musbat erishchani ko'rishimiz mumkin. Ya'ni yurakni qanaqa pozitsiyasiga qarab turib tishchalarni aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi. Endi shunchaki ayrim manbalarda, kitoblarda mana bu tarmoqda quvchuqcha paydo bo'lishi mumkin deb aytib ketgan, shuni fikrlab topib olishimiz uchun, yodlamasdan fikrlashimiz uchun kerak bo'ladi bu narsalar bizga. Ko'rib turganingizdek, mana quv tishchani paydo bo'ladigan tarmoqlarni aytib ketgan mana. Hop, 3-chi tarmoq perpendikular o'qda joylashgancha bunda to'g'ri chiziq bo'lib qolishi mumkin. Lekin mana AVFoot manfiy tomonda joylashgani uchun AVFootda ko'ringan. Uni mana chizmadan ko'rishimiz mumkin. 2-chi tarmoqda mana 1-chi tarmoqda AVLda ko'ringan, lekin AVRda ali vektor tomonda joylashganligi uchun impuls yo'nalgan tomonda joylashgancha musbat erishchi. Bu quv tishchani, demak, kuzatilishi mumkin bo'lgan tarmoqlari. Xo'p, endi keyingi chizmada e'tibor beradigan bo'lsak, bu ko'krak tarmoqlariga nisbatan joylashuvi, ko'krak tarmoqlariga nisbatan. Xo'p, yurakda normal joylashuvda, demak, birinchi qo'zg'alish, demak, mana avvalo chapdan o'ngga qarab yo'naladi deb aytib o'tib ketdik. Demak, shu yo'nalishda joylashgan tarmoqlarda musbat ishchani ko'rishimiz mumkin mana. Ya'ni mana impuls yo'nalgan tarmoqlarda AVR'da va mana V3imiz shu o'qqa nisbatan perpendikular joylashib qolgani uchun bunda to'rt chiziq qolishi mumkin. V4ga o'tib mana quvchuqcha namoyon. Eng chuqur quvchuqcha V6da, chunki u o'qqa nisbatan eng qarama-qarshi joylashgan tarmoq hisoblanadi. Demak, dastlabki 0.02 sekundda mana ketma-ketlikda, demak, to'siqni chapdan o'ngga qo'zg'alish kuzatiladi. Keyin biroz pastroqqa va keyin yuqoriga qarab degani. Impulslarning yo'nalishi, vektorlarni umumlashtiradigan bo'lsak, demak, bu mana bu holatda eng kuchli vektor 0.02 sekundda kuzatilganligi uchun u hamma o'qni bir tomonga buradi. 0.6 bilan birgalikda mana shu holatda yo'nalgan. Yurakni ichki qismidan yuqori qismiga qarab qo'zg'alish tarqalishini kuzatishimiz mumkin. Endi buni normal EKG'dan ko'rib kuzatib o'tib ketamiz mana. Demak, mana 1-chi tarmoqda quvchuqcha ko'rinyapti, AVL'da quvchuqcha ko'rinyapti normal holatda. Xo'p, chunki bular quvchuqchaga teskari tarmoqlar hisoblanadi. Bu normal, bu gorizontal bo'yicha joylashibdi yuragi. E'tibor bersa, mana 1-chi chichamiz 2-chi chichadan katta. AVL'imiz AVFoot'dan katta. Demak, bu bir bilan endi
birinchi tarmoqqa nisbatan qaysi tomonda, ikkinchi tarmoq tomondami yoki avval tomondaligini bilib olishimiz uchun avval bilan ikkini solishtiramiz. Demak, avval biroz kichkinaroq ekan. Demak, yurak elektr o'qi bir bilan ikkinchi tarmoq o'rtasida joylashib qolgan. Shuning uchun u tarmoqlarga nisbatan qarama-qarshi tomonga yo'nalgan bo'ladi impulslar. Yuragi buniki gorizontal joylashgan bu insonniki. Shuning uchun 2da, 1da, AVL'da kutuşlarını görüşümüz mümkün. Ondan taşkar bana V5, V6, V4'lar ham 90 gradislik çizikden utamanda joylashgan azı düşündürdük. Şunun için bu tarmoqlarda hem kichkina mana kutuşlarını görüşümüz mümkün. Keyingi çizikimiz R çizikçe. Demek R çizikçemiz nimani anglatadi? R çizikçe impulslarını yürek asosidan boshqa barcha qorincha mushaklari bo'ylab tarqalishini ifodalaydi. Balandligi 5 25 ml. Millimetr. Xo'p, kengligi 0.3 0.5 ml. Juda ham qisqa bo'lishi kerak normada. Deyarli barcha tarmoqlarda aniqlanadi. AVR da kuchsiz ifodalanadi. Ba'zan misol uchun AVR da QS ko'rinishida. Mana bu ko'rinishda kuzatish mumkin. Mana AVR'da xuddi shunaqa variantda paydo bo'lib qoladi. Endi V1'da 5 mm'dan oshmaydi. Nimaga oshmasligini hozir chizib tushuntiraman. V4'da eng yuqori ko'rsatkich 25 mm atrofida bo'ladi. V6'ga qarab pastlab boradi. Bu albatta o'sha gavdani tuzilishi va elektrik pozitsiyaga bog'liq. Endi chizmaga qaytsak. Standart va kuchaytirilgan tarmoqlarni joylashtiramiz. Demak, birinchi tarmog'imiz bundan so'ng joylashgan AV foot tarmoq unga nisbatan perpendikular joylashgan AV foot joylashgan mana bu noktada ikkinchi tarmoq joylashgan mana bu noktada uchinchi tarmoq joylashgan 130 gradusda AVL va 150 gradusda mana AVR AVR, 3-ci tarmoq, AV foot, 2-ci tarmoq va 1-ci tarmoq va AVL. Demak, bu tarmoqlarda joylashuvi bo'yicha impuls tarqalishi qanaqa kechadi? Xo'p, endi yurak asosi qayerligini ajratib olamiz. Yurak asosi deganda bu yurakning verxushka qismi mana bu qismi emas. Yurakning asosi yurakning mana bu sohasiga to'g'ri keladi mana. Qorinchalarning eng yuqori qismiga. Mana shu qism. Shu qismdan boshqa barcha qismi, ya'ni mana bu qismlar bizga shu erchichani namoyon bo'lishini anglatadi mana. Mana shu qismni qo'zg'alishi. Endi bu qism qanday ko'rinishda qo'zg'aladi? Hozir aytib o'tib ketaman. Demak, vektor ko'rib turibsizlar muskul massasiga bog'liq holatda, ya'ni chap qorinchada muskul massasi yuqori, shuning uchun vektor biroz u tarafga qarab yo'nalganroq bo'ladi. Bu nimani anglatadi? Misol uchun vektor bu tomonga qarab yo'nalgan. Xo'p, demak, impulsni kattaroq miqdori shu tomonga qarab tarqaladi, kichikroq miqdori o'ng tomonga qarab tarqaladi degani. Demak, sekin asta qorinchalarni har bir qismidan mana eng katta vektor mana bu qismdan hosil bo'ladi mana. Eng katta vektor bu qismdan hosil bo'ladi. Bu qismga qarab sal kichikroq vektor. Bu qismda juda ham kichik vektor mana hosil bo'ladi. Endi mana bu tomon yuqoriga qarab ham xuddi shunaqa. Demak, mana bu qismda undan ham katta vektor hosil bo'lgan va sekin asta bu vektorlar kichkinalashib borgan mana. Muskul massasi va qarab. Demak, eng katta vektorimiz bizda xo'p, V4-chi nuqtada ko'krak tarmog'ida juda katta, ko'p miqdorda vektor hosil bo'ladi. Sababi o'sha vektor nimaligini gaplashib o'tganmiz. Chap qorinchada hosil, o'ng qorinchada hosil bo'lgan elektrik maydon bilan chap qorinchada hosil bo'lgan elektrik maydonda umumiysi eng yuqori nuqtasi. Ikkalasini bir-biriga qo'shadigan bo'lsak, eng yuqori nuqta qayerga to'g'ri kelsa, bu V4-ga to'g'ri keladi. Ya'ni elektrik o'q o'ng chap qorinchada kuchliroq bo'lganligi uchun shu tomonga qarab tortilgan. Shu V4 nuqtaga to'g'ri keladi. Demak, V4da er chichamiz eng baland chichani namoyon qiladi. Xo'p, V6ga qarab esa sekin asta kichkinalashib boradi. V6 mana bu sohada joylashgan bo'lsa, V6da biroz kichikroq er chicha bo'ladi normal holatda. Endi bu yurakda joylashuviga qarab, demak,
Şu okka nisbatan aytaylik 90 gradus chiziq o'tkazadigan bo'lsak, demak 3-chi tarmoqda ham kichikroq ko'rinishda namoyon bo'lishi mumkin. Avo footda kattaroq bo'ladi, 2-chi tarmoqda katta yuqoriroq bo'ladi. AVL'da ham ko'rinadi, 3-da ham, 1-chi tarmoqda ham ko'rinadi. Shunchaki AVR'da chuqur S chicha ko'rinishida namoyon bo'ladi. Mana bunday. Aslida bizda bundan oldingi darsda quv tushcha haqida gaplashgandik. Quv tushchani hosil bo'lishi elektr o'qi AVR'ga qarab yo'nalgancha mana bu aslida kichkina R tushcha. Shuni ham aslida bu qarama-qarshi tomondagi quv tushchani anglatishini bilamiz. Demak bu sohada ham R tushcha hosil bo'ladi kichikroq voltajda faqat. Xo'p, bu yurakning normal elektrik pozitsiyasidagi holati. Endi ko'krak tarmoqlariga nisbatan e'tibor beradigan bo'lsak, demak V4 ga qarab o'sib boradi, V4 da eng katta bo'ladi, V4 dan V6 ga qarab yana kichkinalashadi. Nima uchun? Yurak elektr o'qiga qarab hammasi. Bu normal holat. Endi tasavvur qilaylik, yuragimiz gorizontal o'q bo'yicha joylashgan. Mana bu holatda mana. Demak, impulslarning katta qismi xo'p, birinchi o'q bo'yicha harakatlanadi. Demak, eng katta tishchamiz birinchi o'qda va uni atrofida joylashgan tarmoqlarda. Masalan, mana AVL'da ko'rinadi. Xo'p, endi 2-chi tarmoqda va ko'krak tarmoqlaridan birinchi tarmoqqa yaqini V6 hisoblanadi, V5 hisoblanadi. V4, demak, bu tarafga qarab harakatlangan sari R tishchamiz kichkinalashib boradi. Qachonki shu 90 gradusga yetguncha. 90 gradus tarmoqlari misol uchun mana AVO footda, xo'p, R tishchani balandligi bilan S tishchani chuqurligi teng. Buni gaplashib o'tganmiz. Endi undan qarama-qarshi tarmoqlarda mana hop 3-ta yoki AVR'da S tishcha chuqur bo'ladi, R tishcha kichkina bo'ladi. Bu misol uchun chap qorincha gipertrofiyasining alomati, o'q u tomonga qarab, ya'ni birinchi o'q bo'yicha joylashganligini. Endi misol keltiramiz yana. Yuragimiz tomchiga o'xshab joylashib qolsin endi mana. Ya'ni pastga qarab, ya'ni astenik odam bo'lsin. Demak, yurak elektr o'qi bo'yicha joylashuv AVO footga qarab yo'nalib qoladi mana. AVO footga yondosh sohalar mana AVO footda eng katta erchishcha. Uni yonida qaysilar bor edi? V1 bor edi. V1 da ham erchishcha balandroq bo'ladi. V2 da ham 3-ta mana ko'rib turibsizlar, 2-chi tarmoqda va 1 ga qarab kichkinalashib boradi. AVL da bo'lsa kichkina bo'ladi. Birda e'tibor beradigan nuqta AVO footga 90 gradus joylashganligi uchun erchicha bilan eschichaning chuqurligi bir xilda bo'ladi, teng bo'ladi. AVL qarama-qarshi tomonda joylashganligi uchun kichikroq erchicha chuqurroq eschicha bo'ladi. Xo'p, AVR'da ham xuddi shu holat kuzatiladi. Demak, bu insonda demak chap o'ng bo'l o'ng qorincha gipertrofiyasini alomati. Gipertrofiya bo'lib ketib, muskul massasi ortsa, yurak elektr o'qini o'zi tomonga qarab tortib oladi. Shuni anglatadi. Endi bu umuman boshqa variantlari misol uchun qamallarda ham kuzatilishi mumkin. Bu qaysi tarmoqda erchichani balandligini bilib olishimizni osonlashtiradi, qulaylashtiradi. Endi misol uchun aynan nuqtasini topishimiz mumkinmi? Mumkin. Misol uchun mana qanchalik darajada gipertrofiyalanganligini aytaylik, qaradik. V5 da eng katta tishcha turibdi ekan. V6 da biroz kichkina, V4 da ham biroz kichkina. Ha, demak V5 bo'yicha joylashibdi o'q. Bu V5imiz hop, birinchi tarmoqda yaqinroq, ikkinchi tarmoqdan uzoqroq. Shuning uchun ikkinchi tarmoqdagi erchishcha birinchi tarmoqdagi erchishchadan kichikroq bo'ladi. Demak, o'ylayapmiz, 1 bilan 2 ning orasida 1 ga yaqinroq joylashibdi. Demak, bu hali gipertrofiyaning juda yuqori darajasida emas. Misol uchun ba'zan mana bu tomonga qarab, AVL tomonga qarab o'tib ketadi. AVL'da eng katta erchishcha paydo bo'lib qoladi. Bu ham gipertrofiya shunchaki o'tib ketgan gipertrofiya, juda ham kuchli gipertrofiyani anglatadi yoki qamalni anglatadi va boshqa sabablardan bo'lishi mumkin. Bu nisbiy aniqlab olish. Uni EKG orqali bemalol tahlil qilib olishimiz mumkin. Hali uni kesslarda tahlil qilib o'tib ketamiz. Endi erchichani mana hozir gaplashib o'tganimiz qarama-qarshi tarmoqda erchichani anglatishini mana bu tomonda erchichani anglatishini, qaysi tarmoqlarda kichkina, qaysi tarmoqlarda katta bo'lishini gaplashib o'tdik. Mana ko'krak tarmoqlarda joylashuv. E'tibor bersak, mana V5 da balandroq.
Vektorda biraz küçükroq. Demek V5 boyunca joylashib qolgan elektr oku degani. Endi R tushchani variantlari bor mana. Normal yoki S tushcha yo'q varianti bor, Q tushcha yo'q varianti bor, faqat o'zi bo'lgan varianti bor yoki RS tip bor, QR tip bor, kichkina RS. Endi ikkita R varianti bo'lib qolishi mumkin mana yoki RRS tip yoki RSR tip yoki QS tip. Bu ham o'sha R tushchani variantlari hisoblanadi. Bu turli xil kasalliklarda yoki o'sha qamallarda kuzatilishi mumkin holatlar. Bu R tushcha bo'yicha qisqacha ma'lumotlar edi. Qolganini konspektlar va adabiyotlar bilan mustahkamlab olamiz. E'tiborlaring uchun rahmat.